Assalomu alaykum, hurmatli aziz подписчик larimiz, hurmatli aziz vatandoshlar. Timur, oğlum, семечка larimiz keldimi? Keldi, qarang, qancha семечка keldi, dada. Juda ko'p, oğlum. Ha? Ey, bular hammasi клиент larimizgami, ota? Ha? Ey, mana Xudo bersa, erta kechi yo'q. Bular sotamizmi оптом narxlarda? Ha. Telefon nomerlarimizni aytib o'tamiz. Kimga kerak bo'lsa, 94lik 228 79 59. 7 xil turdagi семечка larimiz bor. Oq семечка miz, отборный семечка miz, djendan qora kilogrammlik семечка larimiz. Narxlarini o'tgan videolarimizda aytib o'tganmiz. Mana shirin семечка larimiz bor. Eng отборный sho'r семечка larimiz bor. Hozir kirib keldi. Endi taxlash anolari ketyapti mana. Mana qarang, har xil turdagi. O'g'lim, подписчик larga nima deysan, otajon? Bittagina layk bosib qo'yinglar.